Necha so'm deysiz og'a? 53 da turibmiz. 53 kelishib berasiz. Kelishib beramiz. 44, 45 ga to'g'ri kelam. 45 ga so'rab turibdilar. 45 ga so'radim. Oyatdan qaysi var mı? Buni bank etib beramiz. Ben yetişkam ekan bu. Yani fortuna chiqadi. Ha, fırtına çıkadan. Ha. Bar telefon. Nechanchi yilda deysizmi? 19. 19 ha? Ah, Necha so'm deysizmi? 65. 65. 57, 58 to'g'ri kelam. Yo'q. Oyatdan qaysilar bor? Mashina akkuratно bo'lib turibdi. Ne tiktirdingizmi? Zo'ra tikilib bu. Ava. Necha so'm tiktiradimi? Заказной. Заказной. Necha so'm tiktiradimi? 1 milyon 200. 1 million 200 ha? Zo'r bo'lib yarashib turibdi lekin. Arkalardan qo'shay. Gördüm. Necha so'm deysiz buni? 88 deb turibmiz, kelishib beramiz. 88. 80 bitar bu. Tushunmay turibdilar shuni zo'ra buzganimni. Mashina. Yere urib yotdilar. Вообще. Mashina sotmaygan o'zi chiqarib. 118. Og'a, necha so'm deysiz buni? He? Necha so'm deysiz eshbeklar berang? 118 million. 118 million. Kelishib berasiz. Xudo xolasa. Nendi mashina bu og'a? Urganchni. Ne shaharni mashina? Shahar, Urganch shahar. Viloyatdan qaysilar bu bunga? Bayrat naq ko'radi. Naq, ha? Ha. Misal qimmatroq aytdingiz lekin. Kelishib berasiz. Xudo xolasa kelishamiz. Assalomu alaykum Xorazm brend kanalının abunachilari, sog'omonmisizlar? Hammangizni hayit bayramlaringiz bilan tabriklayman. Bugun 30 mart Xorazm mashin bozoridagi mashinalarning narx-navolarni sizlarga tanishtirib o'tamiz. Kanalimizga o'tib obuna bo'lib, likelarni bosib, bizani поддержка etdinglar. Sizlar uchun hamma xizmatdamiz. Xorazm Güc kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Ukamizning kanali toza ochdi. Xorazm brenddan salom deb qo'ysangizlar. Keyingi damozimiz. Assalomu alaykum. Shu mikrofonni olsangiz. Aziz kerak tutay. Nechanchi yil bu og'a? 23. 23. 23 yil. Yurgani Yurgani 40. 41 ming bo'lgan, chexol polik nilonlar bo'lgan. O'zi родной balonlarında metallari bor. Kraska necha og'a? Kraska yo'q yechinda. 100%. 100%. Ah. Mashina akkuratный bo'lib turibdi. Necha so'm deysiz og'a? 84 deb turibmiz. 84, Ha. 77, 78 to'g'ri kelam. 77, 78 to'g'ri kelam. Ha. To'g'ri keladi, hang? Viloyatdan qaysilar bor bunga? Viloyatda berilam? Yo'q, variantda yo'q. Naq, hang? Naq, ha. Telefon nomer? 91 572 0502. Nendi mashina bu? Urganchlik. Urganch shahar, hang? Ha. Yaxshi og'a, savdosi bersin. Yaxshiroq. Keyingi lobimiz. Dokument bo'lsa aytmang. Ha, dokument. Nechanchi yil bu og'a? 24. 24 yil. Yurgani 5,5 ming bo'lgan, chexol polik nilon bo'lgan. Shumka bo'lganmi? Allalar shumka bo'lgan. Yani. Ha, torpeda shumka bo'lgan. Ha, tabii shumka bo'lgan. Родной balonlarında Metan qo'yilgan 2 balon. 30likdanmi? Ha. 30likdan 2 metallar qo'yilgan, birinchi nomerlar olingan. Bunalar ishlangan. Shu zo'r bo'lib turibdi lekin. Necha so'm deysiz buni? 107. 107. 800 ga bersak bo'ladimi buni? Bize so'radilar, bermadim. 100 ga so'radilarmi? Ha. Necha bo'lsa berasiz? Shu 100dan o'tsalar, xudo xohlasa beraman. 101 to'g'ri kelam. Ha, yo'q, to'g'ri kelmaydi. 101 ham to'g'ri kelmaydi. Telefon nomer 99. 99. 034 36 63. Viloyatdan qaysilar bu? Naqd pul oladi. Naqd pul. Ha, naqd pul. Endi mashina bu? Urganchda. Yaxshi savdolar biz. Keyingi damozimiz nechanchi yil bu og'a? 18. 18 yil. Yurgani 132. 132 mingni yurgan. Chexol bo'lmagan, nilon poliklar tashilgan, patologlar ishlangan. Kraska nechik? O'ng yog'ida o'rtadagi eshik. Hozir ko'ramiz. 13 yumshoq bor, 4 yumshoq bollar qo'yilgan. Metallari bor axir. Metallari bor. Qaysi yerda kraskasi bor? Shu mana eshik qo'yilganda boshqalardan qo'yilgan. Ha, boshqa eshik almashgan. U o'rtadagi, o'rtada. Ha, o'rtadagimi? Mashina akkuratно bo'lib turibdi lekin. Endi ozgina shularni zanglashib boshlagan. Necha so'm deysiz og'a? 65 deymiz. 65. 55, 56 to'g'ri keladimi bu? Yani aniq ne bo'lsa kelishaveramiz. Kelishib berasiz. Ha, Variantlardan qaysi bormi? Ha? Variantlardan qaysilar bor? Barter bormi? Yo'q endi bu. Bank? Yo'q. Yo'q, ha? Bank bo'lsa bo'ladi. Bank bo'ladimi? Bank bor. Endi mashina bu? Beruni. Bering mashina. Telefon nomer? 99dan 958 62 57. Yaxshi, savdolarimiz bersin. Keyingi Damas'imiz nechanchi yil boğa? 25 25-yil. 900 kilometr yurib turibdi hali. 900 kilometr yurgan. Mashinani mehr berasiz-ku bunga. Polni Chexol, taxlandi. qo'lik, niloni, Shumka, podkrilnikacha qo'yildi bunga. motofollar o'zgargan. Malibu bor. Mana bu bolalar Беспроводный zaryadka ham ishlaydi. Katalog, chexol, Bosaqana cheklim qo'yildi. 4 yumshoq pollar qo'yilgan, sakadiskalar, qo'riqlar qo'yilgan. Gulishtirni nasatga cheklim qo'yilgan. Zo'rab tuzibsiz lekin. Tushunmay turibdilar ana shuni zo'rab tuzganimni. Mashina Yere urib yotdilar. вообще Mashin sotmaygan o'zi chiqarib. 118. Ağa necha so'm deysiz buni? He? Necha so'm deysiz eshiklar berang? 118 milyon. 118 million. Kelishib berasiz. Xudo xolasa Endi mashina bu og'a? Urganchni. Yashaydi mashina. Shahar, Urganch shahar. Variantlar qaysilar bor bunga? Variant naq ko'radi. Naq, ha? Ha. Misol qimmatroq aytdingiz lekin. Kelishib berasiz. Xudo xolasa kelishamiz. 107, 108 to'g'ri keladimi bu? Yo'q, Bozor so'radimi? so'radi. Necha so'radi? 110. 110. Unda ular to'g'ri kelmaydi. Yo'q. Mashina zo'r olib turibdi lekin akkurat. Salondan sazam 97 million olasiz. Shuncha million rasxod etasiz. Ular ham hisob kitob aytish kerak-ku. Telefon nomer 97lik 859 07 07. yaxshi og'a savdosi bersin. Rahmat. Keyingi Damas'imiz. Nechanchi yil bu og'a? 22. Ming mikrofon. 22 yil. Yurgani? Bostiraymi buni? Yo'q demang, mikrofon. 90 yurgan. Yaqinroq turing siz. 90 yurgan. 90 ming yurgan, chexol, polik bo'lgan. Majigaram acaba? Kraska hech bunda. Kraska taza родной. Shumkan bo'lgan. Shumkan bo'lgan. Metallari bor. Hamma acaba. Video registratorlar qo'yilgan. Mashina akkurat yurib turibdi zo'r bo'lib. Necha so'm deysiz buni? 83. 83. Gelişip Kelishib berasiz. 75 to'g'ri kelarmi ekan bu? Yo üstündeki akşam telefon arasında buna göstereyim. Bu 21. Assalomu alaykum. 21-yil. Ha, Родной bu. 21. Yurgani 139 yurgan. 139 149 ming yurgan ekan bu. Yurgan. Chexol. Chexol bo'lgan, poliklar tashalgan. Kraskalari, Taza kraskası родной hem beri. metallari bor. Metalları var. Mashina zo'r bo'lib turib topshirib kelamiz, topshirib kelamiz, ishlamay. Kredilar qo'yilgan. Necha so'm deysiz buni? Bunu 75 gelişip beremiz. Necha so'm berasizmi kelishganingiz? Üstünde gelişip bunu 4 milyon son bilen kilometre 4 milyon bilen beremiz. 4 million bilan Hava biter. kreditga chiqadimi? Hava. Tartibini chiqa oladimi? Tertibi 4 milyon beredi. Eldinlar. Hava. Çıkar adına. Afa nömrə edin lekin. Общий necha so'm bilan netadi shunda? Şu 11 milyon bilen biter. 11 milyon bilen- Afa menen mi 11 milyon bilen biter. 11 million bilan. Keyin necha yil to'lanadi? 5 ile. 5 yil. Oylik to'g'ri necha so'mdan chiqadi, bilasizmi? Hava 2600'den düşerdi. 2600 dan. Qiziq firyalar bo'lsa bemalol telefon to'g'risida telefon nomer 99 501 02 02. yaxshi savdosi bersin. Yaxşı. Keyingi Damas'imiz nechanchi yil bog'a? Bu 23. 23-yil. Yurgani mana Yürüyeni 15 15 yürüyen. 16 ming bo'lgan. Chexol yo'q, unilonim polik tashalgan. Gazen müveci var. Rodnoy bolalarında metallari qo'yilgan. Kraskalari Taze mi radnoy. hamma rodnoy. Ne zo'r bo'lib turibdi. Necha deysiz buni yilini? Bunu 23. Buna 87 dediğimiz gelişip verdi. İkilemçen bu müveci bu. Bar terem gite verelim. 80 bitar bu. Yok 80 bitmedi üstünde gelişemiz. 84'e veremiz bunu. 84 ham. Hava. Bir telefon nomeri aytsangiz buni. 99 501 02 02. Yaxshi savdosi bersin. Labo. Nechanchi yil bog'a? 2024. 2024-yil. Yurgani 140 kilometr salondan uya. 140 kilometr yurgan chexol polik nilon bo'lgan. Shumkan bo'lganmi? Shumka degan bog'am. Shumka bo'lganmi? Bog'am. Signalizatsiya qo'yilgan. Metallari bormi? Metan 2 metan bor. Ha, 30likda 2 metan. 30likda ikkisi bor. Birinchi nomerlar olingan. Nomer olingan bor. Bolalar o'zining bolalarında 24. 140 kilometr yurgan. Necha so'm deysizmi og'a? 110 aytamiz. 110? Ha, Kelishib berasiz. kelishamiz. 800 ga bormi bu? E, bo'lmas unga. Ha? Yo'q. Bering 100 ga. Ha, yo'q. Variantlardan qaysilar bor? He? Variantlardan qaysilar bor? Variantlardan ikkilamchi aytib berardim. Ikkilamchi. Barter bormi? Yo'q, barter yo'q. Nenda mashina? Ish o'rtani. Yurish. Shahar. Yurgan shaharni. Telefon nomer 88 510 08 80. Yaxshi savdosi bersin. Rahmat. Keyingi Damazimiz nechanchi yil og'a? 13. 13-yil. Yurgani Yürüyen 194. 194 ming yurgan, chexol polik bo'lgan. Kataloglar ishlangan, stoykalar ishlangan. Shumkam bo'lganmi mashina? Var. Mashina shumkam bo'lgan ekan. 4 yumshoq pollar qo'yilgan, 13lik metallari bor. Kraskalanishmi og'a? Kraska pes zengler bu arada. Ha, 4 Hava Nasıl? işte. Hava. Evet. Udar yok. udar yo'q. Bir Böyle bizi kırçılgana kraska dezip tuttu. Kürt çöpü bilen. akkurat ne turibdi. Necha so'm deysizmi og'a? 53'te tutmuz. 53 kelishib berasiz. Gelişip veremiz. 44 45'e doğru gelen. 45'e sonra tuttular. 45'e soralım. Hmm. Variantdan qaysilar bor bunga? Bunu bank etip veremiz. Banga chiqam ekan bu. Yani partona çıkadık. Ha, kartdan chiqadi. Var. Barter bormi? Ya barter yok şu. Barter Barter yok. Gerekti. Lazer oraya. Endi mashina bu? Kıyvanı maşını. Avtolaymi motor? Yo remont ettik motor. Zadний мост, коробка, Yaxşı. telefon nomer Telefon nomeri 77'lik 029 1555. Yaxshi savdolarınız bersin. Bo'pti, asa. Keyingi Damazimiz nechanchi yil og'a? 19. 19-yil. Yurgani 55 55 ming. 55 ming bo'lgan. Chexol yo'q, polik tashalgan. Kraskalar eshikmi og'a? Заводской ham Dört yumshoq bo'llar qo'yilgan. Olingan vaqtida. Eshik ichlarına Metallari bor. Shuni akkuratно turibdi. Nechanchi yilda dedingizmi? 19. 19, ha? Ah, Necha so'm deysizmi? 65. 65. 57 58 to'g'ri keladimi? Yo'q. Variantlardan qaysilar bor? Naqd kuru. Naqd. Endi mashina bu? Urgan shahar. Telefon nomer 93lik 753 08 08. Yaxshi savdosi bersin. Keyingi Damazimiz nechanchi yil bog'i? 24 7 oyda chiqqan. 24-yil 7 oy. Tamam. Necha kilometr yurgan bu? 500 kilometr yurgan. Chexol, polik. Kataloglar ishlangan, kolonkalar qo'yilgan. Hammasi bor. Shumkam bo'lganmi? Shumkasi bor. Shumkam bo'lgan. 4 yumshoq pollar qo'yilgan. Balon zo'ridan metallar hamma zo'ridan ko'p. Metallar ham bor. Nomerlar bormi? Nomerlarda nazar tut. Ularni basab. Zo'r qilatib qo'ydi usta, shuni e'tibor beringlar. Yaxshisidan Prostoy qo'yilma hammasi yaxshisidan qo'yilib turibdi. Mashina zo'r bo'lib turibdi lekin. Hech qanday rasxod qilmaydi. Alg'a olib to'g'ri mana beradi. Necha so'm deysizmi og'a? Buni 105 dan qaytib beramiz. 105 dan qaytib Ko'p berasiz. qaytib, ko'p qaytib bo'lmaydi lekin. 97 98 to'g'ri kelganmi? Yo'q, bunlar 100 berilmadi mashina. 100 bermadingizmi? Variantlardan qaysilar bormi? Ikkilamchi bor, barter ko'naroq Damas bo'lsa barter qilishimiz mumkin. Telefon nomer Telefon nomeri 88lik 493 07 77. Yaxshi savdosi bersin. Keyingi Damazimiz nechanchi yil og'a? 2018 2018 yil. Yurgani 115 ming 115 ming yurgan, chexol, polik, Hamma narsasi bor. Kolonkalar ham bor bu narsada. kolonka, potoloklar, stoykalar ishlangan. Shumka yo'q. 14lik mi bular? 14lik. 14lik 4 yumshoq balonlar qo'yilgan. Metallari bor. Metal ham bor. Kraskalari Kraska u oldinda kusokunda bor. Petnosi bor, unda kraska emas. Shu tayyor mashina haydasa Akkurat bo'lib turibdi. to'g'ri liniya chiqib ketaveradi. Nerede kraskasi? Kraska именно bor. И shunday. Ha, kepalakimda. Havo. Boshqa Pari yo'q. o'ziniki pari, ish o'rinda bor quruq. Ha. Havo. Necha so'm deysiz buni? Ko'rsatib tekshirtirib olaveradi. Buni 65 aytamiz, kelishib beramiz. 57, 58 to'g'ri keladimi? Yo'q, 60 dan ariyonda. Bu yoqdan qaysilar bor? Kredite ikkilamchiga chiqadi bu. Necha so'mdan chiqadi? Krediti biz 8 million, 10 million bilan chiqadi o'xshaydi. Aylik to'lovini tushunasizmi keyin? Yo'q. Ha. 2 million 800 mi shunday chiqadi oylik to'lov. Barter bormi? Barter yo'q. Barter yo'q. Mashina o'zim adimda. Nenda mashina bu? Yangi bozorni. Yangi bozorni mashina. Egadan прямой. Telefon nomer? 97lik 510 99 44. Yaxshi savdolasizlar bersin. Damas. Nechanchi yil bog'i? 2023. 2023 yil. 5700 ni yurgan, chexol, polik bo'lgan, patologlar ishlangan. Обшивkalar ham ishlangan ekan, o'zini родной balonlarida. Kraskalari? Родной. Kraskalar родной, metallari bor. Injinerlar olingan. Mashina akkurat bo'lib turibdi. Ne tiktirdingizmi? Zo'ra tikilibdi ku. Ava. Necha so'mga tiktiradimi? Заказной. Заказной. Necha so'mga tiktiradimi? 1 million 200. 1 million 200 ang. Zo'r bo'lib yarashib turibdi lekin. Arkalar ham qo'shadi. Ko'rdim. Necha so'm deysiz buni? 88 deb turibmiz, kelishib beramiz. 88. 80 bitar bu? Dapadashindan kelishamiz. Variant bilan qaysilar bu? Halam variant, ikkilamchi barter farqi yo'q. Kelishib Telefon beramiz. nomer? 93 619 10 01. Nenda mashina bu? Urganch. Yaxshi savdosi bersin. Rahmat.